O'zim shaxsan eslayapman, qizlar, mana shu oyoq kiyimni video qilib reelsga joylaganimda ko'pchilik farg'onalik klientlarimiz "Farg'ona filialiga ham olib kelinglar, bu yoqda yo'q", deb yozgan deylar. Mana, bor, qizlar, buni juda ham modellari, расцветка lari ko'p, mazza qilib kiyasizlar. Shunaqa turdagi oyoq kiyimlarni shaxsan o'zim ham juda ham yaxshi ko'raman, chunki qulaygina, ichlari yumshoq, каблук lari baland emas, past emas. Oyog'imga ham hozir shunaqasidan bitta, shunga o'xshashidan kiyib olganman и o'zimda ham bor, bilasizlar, qizlar. Narxlarini ham zo'r qilib chiqazganmiz. Размер lari 36 dan 40gacha. И buni bizani narxi 150 000 so'mdan. Mana bu yoqda ham variantlari bor. Shunaqa chiroyli turadi oyoqda, shunaqa qulaygina, kiyim tanlamaydigan oyoq kiyim bu, qizlar. Килот shimlar bilan ham kiyib ketaverasizlar, har xil chiroyli двойка lar bilan ham zo'r tushib beradi, ko'ylaklar, yubkalar bilan ham. Xullas, kiyim tanlamaydigan zo'r oyoq kiyim. Farg'onadagi klientlarimiz uchun ham olib kelganmiz, kiyaverasizlar. Bunaqa varianti ham bor.